Kela qol, bet sovuq. Oynaga yo'q bo'lsa ham ichkarida gapiray. Assalomu alaykum, jigaringlar, qalaysizlar? Men sizlarga bir yangilikni o'zimni shaxsiy profilimda aytmaganman, endi aytyapman. Yangi magazin ochdim. Metro Volgradskiy prospekt, birinchi выход, Texnohol, birinchi etaj, o'ng qo'lda ko'rsalaring hammalaring bilasizlar. Xo'p, magazindan ochishni maqsad o'zimizni musofirlarga arzon, качественный, zo'r narsa qilib berish. Men bunga garantiya beraman. Xo'p, magazinda hamma tovarlar bor. Krossovka, aksiyada shapka, kurtka, водолазка, худи, любой narsa, shim, birja, nima desalaring, magazinda hamma narsa mavjud. И hamma narsa topib kelib qilib bera olamiz ham. Jigarlar, kelinglar, o'zlaringga qishga narsa olinglar и yana arzon, zo'r narxda qilib beraman. O'zim shaxsan har kuni mana shu yerda bo'laman. Bemalol kelaverasizlar. Volgradskiy prospekt, metro, birinchi выход, Texnohol, birinchi etaj. Jigaringlar.